Salom, yaxshi keldingizmi? Qanaqasiz? Salomat, qutulib oldingizmi? Katta bo'lib qolibsizlar. O'sha keyingi bir yosh bo'lamiz. Birpasda. Ekodagi bitta natijamiz mana. Maftunni 6 yil bo'lganda kelganingizda, turmush qurganingizga 4 yil bo'ldi. Homila 3-4 marta tushuvdi sizda. Homila tushgan bo'ladi, keyin trubalarni tekshirganimizda trubalarda suyuqlik bo'lgan, keyin Maftunani yig'latib trubalarni oldik. Ekomiz Almatada bo'ldi. Keyin eko qilamiz dedim. Bir 4 oycha лечение qilib, eko qilganmiz. Mana shu bitta mo'jiza tug'ilgan ekoda. Muhammad, assalom qilib qo'ying ularga. Kimligini? Voy jonim. U oyisini o'zi bo'libdi-yu bu. Ha? Muzaffar rosa xursand. Mana qara, Muhammad. Oyoqchalarini qara. Ana. Voy. Ha, Xudo o'zi buyursa, hech narsa xalaqit qilmas ekan. Biz o'zimiz ham kutmovdik. Ani to'rtta embrion chiqqan bo'lsa, birinchisi eng sifatlisi birinchi qo'yiladi dedingizu. Birinchi, ikkinchi, uchinchi embrionlar yashamaganiga уже bu oxirgi embrion anaqa уже eng слабый siku deb ani umid uzib qo'ygan paytda borsak, yashab ketdi. O'zimiz hayron, ХГД chiqdi, o'zingiz oldingizga keldik. Shu bilan УЗИ da Yana ko'rindi. ishladingiz. Yana Andijonga qatnadingiz. Xudo buyurgan bo'lsachi, ani hech narsa to'sqinlik qilmas ekan. Ekoda ham o'zimiz ham, odamlar aytadi, 3 oylab yotish kerak, yo'q, tabiiy homila bilan bir xil. Homiladorlik qanaqa kechdi? Unaqa toksikoz bo'lib qiynalmadim, hammasi joyida. Kerak bo'lsa, ani qonimda bola bilan uzoq yo'l Andijonga borib kelardim ishxonamga. Endi tabiiy homiladan farqi bo'lmadi. Biz ekoni bolasi emmaysa, наоборот, tabiiy bo'lgan ovsinimi bolasi искусственный anaqaga o'tib ketdida, sut ichishga. Bu emlari unaqa, ani odamlar eko desa искусственный nazarda tutadi, yo'q. Ani va yo'q joydan yechim ekanda, зато o'zingizdan bola.